Assalomu alaykum hurmatli Chorixo'z obunachilari, YouTube shikozlar. Bitta semental buqacha. Bitta mana rossiyskiyni gulidan kelib, faqat to'qol varianti hurmatli obunachilar. Biz olib chiqqan fermamizdan xudo xolisa mana. Ko'ringlar. Jonivorlarni orqa badan hammasi kuchi yo'q. Bugungi sana 12 sentyabr haftaning shanba kuni dam olish kuni, hammalarga yaxshi bo'lsin. Mazza qilib dam olinglar. Bitti bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlarga zot olishga chopa deganlaridan. Mana o'rtoqlar. Mana semental buqamizni 8 oylik. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisasi tugmachasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Manzilimiz Toshkent viloyati. Mashalloh, mana boshlandi. Mana bunaqalardan qilib qo'yish kerak. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan fermamiz Sobitjon aka xonadonlaridan. Bo'yini balaligi 1.30, bo'yini balaligi 1.20, 2 chiqadi o'rtoqlar. Mana. Haqiqatda jonivorlar guli, guli o'zi bilan. Mana. Orqalar bilan. 7 oyligi 8 oy. Haj jonivorlar ana. Mana ulardan zotni olsa mazza qiladi. Toni ham chiroyli. Mana tanishuv ishlari bo'ldi. Orqalari ham kelishgan. Mana to'la. Burchak shunaqa ham boringlar. Kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamlarimizni 98lik bilan 077 57 57 raqamiga, 93lik bilan 002 57 57 raqamiga, 88lik bilan 657 57 57 raqamiga hurmatli obunachilar. Bemalol. Jonivorlar. Yaqin hayron soyib ketishon. Ma. Ashar kimni mana hozir bularni yeyishlari, ichishlariga ko'rsatib beramiz. Ha, Tog'nom 100% originalini so'raganlarga mana zot olishga zo'rida. Bunisi 8 oylik, mana bunisi 7 oylik. Orqalari ham dombaloq kelishgan. Kejonlar. Narxi nechi bo'ladi bularni? 9 millionga 12 million. Hurmatli obunachilar, mana bu kottamizni 12 dan siyla beradigan joyi bor. 8 oylik, narigisi 9 milliondan siyla beramiz 7 oylik. Mana hurmatli obunachilar. Shunda 21 milliondan chupiki siyla berar ekansiz. Toshkent viloyati bo'ylab dastavkamizni bu yog'i Chinozdan, bu yog'i xudo xolisa Angrengacha bor o'rtalar. Majona. Mana o'rtalar 98lik bilan 077 57 57 raqamiga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Ana uni anaqa bering xo'jay. Ovqat kepib beringlar buni oxiriga. Shu yerda qayda boruvlik bo'l, yur o'zi. Davay, cho jonivor. Mana. Oyoq qo'llari butun sog'lom. Hozir buni ovqatlanishlarini ko'rsatib beramiz. Zotga so'raganlarga nech kilo chiqa taxmin aka? Ana smetana 100 kilo kelsa kerak shu yerda. Keladi.
Mana hurmatli obunachilar, hozir ko'rsatamiz ishlarni. Mana hurmatli obunachilar. Ko'ringlar, mana tepalarni ko'z tegmasin ishlarni. Hozir orqasidan ham olaylik. Mana sizlarga. Jonivorlar. Ko'z tegmasin. Olgan odam mazza qiladiganlardan keldi. Mana ichkari kiramiz. Bundan orqa tarafdan ko'rsatamiz ertaga. Yarim ban to'g'ri o'lchadim lekin. Buni to'g'ri o'lchaganman. Mana hurmatli obunachilar ko'ringlar. Kelasizlar shu boyiga aytgan nomerlarimizga. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyat o'rtog'i. Sementalimizda 1:25 ga, 1:23 ga o'rtog'i, boy 1:30 da bordik. Mana hozir ushab o'lchadik. O'shanda 1:25 ga, 1:23. Kelasizlar hurmatli obunachilar. Sog'lom mol to'rtmuncha asos salomat. Zot ketganligi, lekin mana qani boshqa mana yuzlarini ko'ringlar. Hammasi zakonli.